Bismillah, elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulullah. Savol. Telefondan mablag'i tugab qolganda kompaniyadan qarz olinish. Masalan, 1 so'm qarz olsak, 2 so'm qilib to'lanishga to'g'ri keladi. Shu ish protsentga kirmaydimi dedilar, ya'ni riboga. Bu masala hozirgi kundagi fiqh navozil, ya'ni zamonaviy fiqh masalalaridan. Bunda ulamo o'rtasida ixtilof bor. Ba'zi ulamolar mana shuni suhurlikka, protsentga qo'shgan. Chunki suhurlik borasida bir qoida bor. Shar'iy qoida: kullu qardin jarra naf'an fa huwa riban. Har qanday qarzki o'ziga manfaat olib kelsa, bu ribo deyiladi. Mana bu qarz hozir kompaniya beryapti sizga va bu sizga manfaat olib kelyapti. Ya'ni qarz kompaniyaga manfaat olib kelyapti. Shuning uchun buni suhurlik deyishgan. Kompaniya beryapti qarzni manfaat bilan, ya'ni ziyodasi bilan qaytarib olyapti. Aynan shu ribo deyishgan. Bu ribo an-nasiya deyiladi. Nasiyaga berib qimmat qilib qaytarib olish. Ba'zilar esa bu yo'q, suhurlikka kirmaydi degan. Nega desa, kompaniya sizga hozir pul bergani yo'q, u naqd pul. To'g'rimi? Sizga qo'lingizga naqd pul bergani yo'q, nima beryapti sizga? Sizga gaplashishlikka imkoniyat beryapti. Ya'ni bu ijara deyiladi. Siz kompaniyani ijaraga olyapsiz. O'rtada siz kompaniyani ijaraga olyapsiz go'yoki. Ma'lumki, ijarani qarzga olish joiz. Va qarzga ziyodaroq qilib olish ham joiz. Yoki kompaniya sizga gaplashib berishlikda, ya'ni shu aloqani bog'lab berishlikda sotyapti sizga. Qo'lingizga naqd pul tutqazayotgani yo'q sizga kompaniya. Aloqani sotyapti sizga. Aloqani sotganda kompaniya sizga faqat shuni qimmatroq narxga sotyapti. Ya'ni shu aloqani pulini naqd bersangiz, masalan, to'lasangiz, bir so'miga 10 daqiqa gaplashyapsiz. Nasiyaga gaplashsangiz, bir so'miga 5 daqiqa gaplashyapsiz, masalan. Mana bu bir narsani nasiyaga sotganda qimmatroq qilib sotishga o'xshatiladi. Bu narsa shariatda joiz. Bir narsaga ikki xil baho qo'yish degan javobimiz bor, bu to'g'risida batafsil shunga murojaat qilsanglar, bir narsaga ikki xil baho qo'yish joiz. Naqdga palon sum, nasiyaga palon sum deb. Bu suhurlikka kirmaydi, chunki siz hali o'zi hech narsa berganingiz yo'q odamga. Qachon suhurlik protsent deyiladi? Siz berib, keyin uni ziyodasi bilan talab qilasiz. Un qo'liga berib. Mana bu yerda esa hech narsa qo'liga berilgan yo'q. Faqat shunchaki unga bir ikki xil narx bilan taklif qilinyapti degan. Mana shunaqa ixtilof bor. Shuning uchun yaxshisi bu ishni qilinmagani. Lekin aynan suhurlikka kiradi deb bo'lmaydi. Vallohu alam.